Lidlar kelyapti, lekin sotuv yopilgani yo'qmi? Ko'pchilik kompaniyada reklama ishlaydi, lidlar keladi, lekin sotuv amalga oshmaydi. Ko'pchilik muammoni faqat reklamada deb o'ylaydi. Aslida muammo reklamada emas. Muammo reklama va marketing o'rtasidagi uzilishda. Ya'ni reklamadan mijoz keldi, lekin sotuv bo'limi u ustida to'g'ri ishlamadi. Ya'ni menejer kechroq javob berdi, sotuv skripti yo'q, mijoz savollariga noto'g'ri javob berildi. Mijoz qiziqib keldi, lekin sovib ketdi. Shuning uchun ko'plab bizneslarda faqat reklama qilish kerak emas. Reklamadan keyingi sotuv bo'limini tizimli ravishda ishlatishni bilish kerak. Yuqoridagi savollarga javob berish maqsadida bir kunlik amaliy trening tashkil qilganman. Bu amaliy treningda siz yaxshi lid nima o'zi, marketing qanday lid olib kelish kerak, sotuv bo'limini qanday yopish kerak, reklama va menejerlik ishlarini qanday o'lchaysiz? Mana shu savollarga to'la-to'kis javob olasiz. Men Umidjon Qodirov ko'plab kompaniyalarda CRM, sotuv bo'limi va marketing jarayonlarini o'z ko'zim bilan ko'rganman va real keyslarda qatnashganman. Shuning uchun bu mavzuda quruq gap emas, real bizneslarda ishlagan keyslar haqida gaplashamiz. Agar sizga ham ushbu trening qiziq bo'lsa, pastdagi havolani to'ldiring yoki kommentariyada plyus belgisini qoldiring.